Dangasalarni kimni hisoblayman? U Moskvani borib ko'chalarni, maydonlarni supuradiganlar. Мы потеряли очень великого человека. Я просто в растерянности. Diktator nomini olgan bo'lsa-da, Karimov biz uchun yaxshi nom qoldirib ketdi. Agar shu inson yana yashaydi deganda o'zimni umrimni shunday berardim shu inson uchun. Ha, bunday odam qaytib kelmaydi dunyoga. Podshoni Xudoni o'zi saylaydi deydi. Qanday prezident bo'lishni istardingiz? Xuddi mana shu otamizdek prezident bo'lishni istardim. Odam jirkanadiki, o'zbek millatidan shunaqa borib o'ziga bir burda non topish uchun shu yoqqa borish kerak ekan. O'zbekistonning o'zida hech kim ochlikdan o'layotgani yo'q. Baraka topib, bir vaqtlar men shuni ham sizlarga aytishim kerak.